Biz oldin ham aytganmiz, hozir ham aytamiz, без документ mashina olmaymiz. Faqat документальный mana shunaqa urilgan avtomobillar sotib olamiz. Bu mashinani mana shu holatda sotib olganmiz. Mashinamiz yili 2019-yilgi Cobalt, akalar. Mashinani holati og'ir, dumalagan holatda. Salon holatlarini ko'rsanglar bo'ladi. Airbaglar otmagan. Qiz bolani mashinasi bu ham. Оранжевый salon ko'rishinglar mumkin. Diskalari qichig'ini Brabusini qo'yib haydashgan, akalar. Orqalari pachoq bo'lib yotibdi, bagajlar ezilgan, stop bamperlar ko'rib turibsizlar, стойка tomlari ezilib ketgan, akalar. Oynalari sinib ketgan. Xullas, mashina dumalagan. Motor korobkalari bitta dona, oldi kapoti but-butun qolgan. Bu tomonda ham удар i bor edi, akalar. Запаска sini qo'yib qo'ydik. Akalar, bu mashinani mana shu holatda, urilgan holatida sotib olganmiz. Butun O'zbekiston bo'ylab shunaqa аварийный mashinalarni zo'r narxlarda olamiz. Bu mashinani 2019-yilgi Cobaltni, чётко mexanika Cobaltni 3000 dollarga olganmiz, akalar. Xullas, bemalol murojaat qilasizlar. Pastda telefon nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Zo'r narxlarda borib, сразу pulinglarni sanab berib olib ketamiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.